Ona o'rnini kim bosadi? Bosolmaydi. Na opa, na singil, na uka, na boshqa, na birov. Hech kim bosolmaydi. Bir soat, bir lahza, bir sekund hayotingizni beona tasavvur qiling. Onadan so'kishga og'izlaring barro. Qachon? Ona qadri tirikligida bo'lmasa, o'lgandan keyin zачем надо? Nimaga kerak? Nima uchun kerak? Shunchalik tosh bag'ir bo'ldikki, otamizni, onamizni olib boramiz, qariyalar uyiga tashlaymiz. Qaysi vijdon bilan, qaysi iymon bilan? Shu darajada insonlarni eshityapman. Bu darajada toshbag'ir bo'lma.